Anvar aka, keling, keling, keling. Yuryapman, yuryapman, kelyapman. To'g'ri gap, to'g'ri gap. Yanami, yanami? Mana, mana, olib kelaman, olib kelaman. Ha. Toqtay. Oching. Ochdim. Ko'zingizni oching. Ko'zim ham mana. Qale. Yoqdimi? Nima? Qale. Dahshat-ku. Yana bir marta aylantirib yuboring yelkadan. Voy, jabalang-ku bu, ha? Bo'yini ham qarab, bo'yini ham ortib qo'yar ekan. Balandligini qarang buni, balandligini. Yo. Qale. Dahshat. Dahshat. Bu 22-yinchi yilda shuncha o'sgan bo'lsa, 23-yinchi yilgacha nima bo'lar ekan, ha? O'tgan yil kichkinagina edi. Kichkintakkina edi, menchakkina edi. Bir yil ichida o'sib ketganini qarang buni. Tomoshabinlarimizning mehrida. Assalomu alaykum. Yurakdagi qaynoq haroratida. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Tomoshabinlarimiz shay bo'lib ekran qarshisiga o'tirib olishdi-ku. Aziza, salomatmisizlar, omonmisizlar? Assalomu alaykum, qadrdonlarimiz, yoshlar sizni intizorlik bilan kutgan yoshlar kanal nashrining muxlislari. Bugungi ko'rsatuvda bilasizmi kimni taklif qilganman? Kimni? Bir bayramona kayfiyat qilaylik deb o'qitam degan ukam bor. Ana shu o'qitam ukam maxsus biz uchun bugungi bir ajoyib taomni qilib berar ekan. Nomi ochiq desam esimda. Surpriz bu ham. Surpriz. Endi undan surprizda. Yoshlar food ko'rsatuvi orqali bugun ajoyib surpriz kutmoqda azizlarimiz. Demak, unda tezroq o'qitam qilishga ketdi u. O'qitam boy oldiga. O'qitam boy, o'qitamjon, o'qitam. O'qitam aka, ketdik oldingizga. Kutib oling bizni. Biz bugungi ko'rsatuvimizga aziz mehmon sifatida ajoyib ukaxonimizni, do'stimizni, oliy toifali oshpazimizni O'ktamjon Jamolov. O'ktamjon Jamolovni taklif etganmiz. O'ktamjon Jamolov Kerfor oshxonasining bosh oshpazlaridan biri hamda yanglishmasam chet ellarda ham ancha joylarda chet el taomlarini ham o'zimizning milliy taomlarini ham chet ellarga yedirgansiz. Barakalla. Bugun qanday taom qilib berasiz va bizni tomoshabinlarni hayron qoldirasiz? Bugungi beradigan anaqamiz salat bo'ladi. Issiq salat qo'llanadi. Issiq salat. Issiq salat. Issiq salat. Endi qarang. Qani shu nom? Qarang. Bayram paytida hammamiz og'ir taomlarni, norinlarni, mayonezli olivyeni, ot go'shtli norinni, ketidan mehmonlar olib kelgan tortlarni yeb charchadik. Oshqozonimizga ozgina dam berishimiz kerak. Ana gazli suvlarni aytmaysiz, bijildoq suvlarni aytmaysiz. Ana bijildoq suvlarni hammasini aralash, quralash qilib, xuddi ertaga kichmoq bo'lmaydi deb hamma yeb olib yotib olamiz. Bir yil ovqat yemas, yotadigan hozir. Ammo lekin ukamiz O'ktamjon issiq salatni qilib beradilar. O'zgacha yo'nalishda qilib beradilar. O'ktamjon chet ellarda ham ishlab kelganlar, yaqin qo'shni davlatlarda ham ishlab kelganlar, o'zbekim taomlarini butun jahonga tanitganlar. Sovuqda ham ishlaganlar, issiqda ham ishlaganlar demadingiz-da? Yo, sovuqda ishlaganlar, haqiqatan ham sovuqda ishlaganlar. Sovuq degani Sibir degan joylari bor, Rossiyaning sovuq o'lkalari bor. Yil oy 12 oy sovuq bo'lsa, bular 9 oy sovuqda ishlaganlar, 3 oy salqin havoda ishlaganlar, yana davom etib ketgan sovuq. Issiq sovuq aralashgan salat qilib bering unda bizga. Ha. Issiq sovuq bo'ldi. Issiq ovqatlarimizga nima qiladigan bo'lsak, bular hammasini tovuq filesi va sabzavotlarimizni shakl berib, ularni to'g'rab olib, ularni hammasini issiq yog'da qovura olamiz. Birinchi nima kerak bo'ladi? Tovuqmi yoki sabzavotlar? Hammasi kerak bo'ladi aka. Hammasini qovuramiz. Birinchi nimadan boshlaymiz demoqchiman? Birinchi men kelinglar shunda unda tovuqdan boshlab qolamiz. Marhamat. Tovuqni qanday to'raymiz? Tovuqimizni xuddi mana bu qotirilgan non shaklida kesib olamiz. Demak, yo'q, o'zingiz keling. O'zingiz boshlab bersangiz. Marhamat, boshlaymiz. Yana bir bora eslatib o'tamiz, mana shu qotirilgan nonlarimiz qay shaklda to'ralgan bo'lsa, tovuqni filesini
ko'krak qismini filesini ingichka yupqa qilib to'g'rab olar ekamiz. Endi juda ham yupqa bo'ladi. Endi pichoqni ushashda ham ushash bordi. Azizaxon ahamiyat bering. 45 gradus qiyalikda ushlayaptilar. Bunday xuddi shu kabi shaklda kesish uchun. Mishni qasiga to'g'rilar ekan. Demak, to'rtta bo'lak yetadi. Xuddi to'rtta bo'lak yetadi. Yetadi, to'rtta bo'lak. Ha. Çünkü bo'laklarimiz juda katta. Chunki bo'laklar salatimizni vazni ko'payib ketmasligi uchun hamma narsamizni to'rtta donadan qo'yib chiqamiz. O'lcham bor-a, o'lchami? Bo'ldi, tushunarli. Davom etamiz. Aka, bayramdan keyingi shuncha dasturxonlardan keyin endi o'lchamga qaytaylik. Albatta qaytasiz-da. Ajzaxon, bayramdan dasturxonni paqqa tushirganingizdan keyin qaytmasangiz bo'lmaydi. Yana parxizga o'tiramiz, yana ozishga o'tiramiz, hamma narsa boshqatdan takrorlanadi. Bir oydan keyin yana qozonga qop, oshlarni paqqa tushirishni boshlaymiz. Endi nima navbat? Kabachkidan. Kabachki. Buni chetga olib turamiz unda. Xo'p, kabachkini dimoloq shaklida to'g'ra olamiz. Bo'ldi. Baqlajonlar oilasiga kiruvchi kabachok ajoyib sabzavoti. Sevamanda, ayniqsa kabachokli ikralarni yesangiz. Ha, qovurgan bo'lsa, voy, ayniqsa. Uni oldiga tuxumni sarig'i bilan. Ha, ikkita dona saskani qo'yib qaynatib. Tuxumni sarig'iga botirib, botirib yesangiz. Yoshligimizda biz mazza qilib iste'mol qilardik. Endi baqlajonmi? Baqlajon. Topdim, ana. Ko'rdingizmi, anvar aka? Baqlajon, jon. Mana baqlajonda o'ziga yarasha ta'mi bor, lekin taxiri ham bor-da. Kabajokda bu narsa yo'q. Yoki baqlajonni doim yeb yurganingizga o'rganish bo'lib qolganmi? Men O'ktanjonga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Mana O'ktanjon, ko'p yurtda bo'lgansiz, ko'p yerlarni oshxonasini ko'rgansiz-da. Bizning oshxonamiz bilan, masalan, o'sha qo'shni davlatlar yoki siz ishlagan, eng so'ng ishlagan joyingizdagi sovuq o'lka, Sibir muhitidagi oshxona qanaqa bo'lgan? Ular faqat oziq-ovqat dan faqatgina tovuq go'shtidan ko'p foydalanishadi. Mol go'shti, qo'y go'shti, kam iste'mol qilishadi ular. Boshqa go'sht iste'mol qilishadi. Aha. Va boshqalar. Agar o'zimizni O'zbekistonni sharoiti bilan u davlatni sharoitini oladigan bo'lsak, u tomonlarda ko'pincha kelgan mehmonlar tez hazm bo'ladigan va tez pishadigan. Shu sovuqdami? Shu sovuqda tez hazm bo'ladigan ovqat yeyishadimi? Ha, u chunki ularda o'yin kulgi ko'p. Ha, bo'ldi, tushunarli. Ha, bo'ldi, tushunarli. O'yin kulgi bor davlat gullab yashnaydi. Lekin menimcha go'shtni iste'mol qiladigan davlatlar borasida eng ilgarilab ketgani biz bo'lsak kerak-a. Bizchalik hech qaysi davlat go'shtni iste'mol qilmasa kerak. Aziza, agar to'g'risini ochuvcha gapiradigan bo'lsa, Surxondaryo, Qashqadaryoda go'shtlarni shunaqa mazza qilib tandirda pishirishadi. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p kuzatib boraman. Aynan ijtimoiy tarmoqlarda o'zimizni shu Surxondaryo, Qashqadaryo vohasi, Xorazm, mana shu taraflarda qanday qilib go'sht mahsulotlarini, ajoyib taomlarini tayyorlash. Anvar aka, xilma-xilligi. Voy, Qashqadaryo, Surxondaryoda hattoki 1 yosh, 1 yarim yoshli bola ham go'sht yeydi. Bunaqa go'shtni. Lekin uni biz hali bermaymiz, unaqa katta go'sht bo'ladi. Tayyorlanish ham bor, uni tayyorlash texnologiyasi bor. Toshkent oshi bilan, masalan, Jizzax somsasi bilan, yo Qashqadaryo, Surxondaryo o'zini tandir go'shtlari bilan, Xorazm tuxum baragi bilan, Farg'ona bu yoq tomonlar ham, vodiy tomonlar o'zini ajoyib oshlari bilan mashhur. Qarang, Bulg'or qalampirni ham xuddi baqlajonimiz, tovug'imiz hamda qotgan nonimiz kabi katta-katta bo'lakda to'g'radilar. Bu ham to'rttagina. Hammasi sanalgan, qarang. Qoyil. Qoyil. Shirin bulg'or men yaxshi ko'raman shu bulg'orni. Qoyil. Bu qancha daqiqa pishadi? Bu uzoq olsa 10 daqiqada tayyorlanadi. Hurmatli uy bekalari, sizlar uchun juda ham foydali bo'layotgan ko'rsatuv ekan. 10 daqiqada bemalol mana shu taomni pishirsangiz bo'lar ekan. Asosiysini aytaymi? Ayting. Yangi yildan oldin har kuni ovqat qilib, har kuni mehmon kutib charchagan uy bekalarimiz,
Ana sizga 10 daqiqalik issiq hamda sovuq salat. Taom. Ha? Taom o'rnida ko'rsa ham bo'ladi, salat o'rnida. Taom o'rnida ko'rsa, bu go'sht qo'shildimi? Bo'ldi endi. Taomga aylanib ketdi, salat emas-ku. Agar kalbasa bo'lsa salat bo'lardi. Go'sht qo'shildimi, ovqat bo'ldi. Mana, hurmatli tomoshabinlar, bizning masalliqlarimiz barchasi tayyor bo'lib qoldi. Faqat kena borib endi qovurishmi? Qovurish qoldi faqat. Necha daqiqa qovuriladi? Eng ko'pi go'sht. Go'sht 3 daqiqa, qolgan hammasi 2 daqiqadan yetadi. Go'sht 3 daqiqada pishadimi? Xom go'sht yedirmaysizmi? Yo'q. Umumiy tayyorlanish vaqti 10 minut. 2022 yil endi kirib keldi. 2022 yilga meni juda ko'p rejalarim bor-da. Xom go'sht yeyish rejamda yo'q. Aziza. Xo'sh, sabzavotlar 2 daqiqadan, go'sht mahsuloti 3 daqiqa. 5 daqiqa. Agarda hammasini qo'shib yana bir 5 daqiqa bo'lsa, 10 daqiqada bezatishlarga vaqt ketar ekan. Ketdi, tezroq. Marhamat. Yuringlar. Oktamcan bana on kollarını oynatıp, kapkırlarını, hammasını oynatıp, söyledi. Sabzavatı, koşlarımızı kovurup, çırağı yıkılıp, dastaki taklap geldiler. Şimdi kengi nabat ne demek geldi? Kengi nabat, şimdi bunları hammasını, iş bu hayırlı olgan kağızımızda. Ne mi için kağızda? Kağız, kalka. Kalka. Ne mi? Sebep? Çünkü çırağı verir için. Ha? Qoidasi shunaqa. Qoidasi. Qoidasi shunaqa yozilgan. Men so'radim, nima uchun bu qog'oz tepaga qarab turibdi? Mana shu likopchamizdan atrofiga o'rasa bo'lmaydimi? Desam, buni texnikasi, texnologiyasi bor dedilar. Shuning uchun azizlar, agar shunaqa taomni pishiradigan bo'lsangiz, qog'ozni asabiylashib tepa qismiga g'ijimlaysizlar, keyin taqlaysizlar o'sha. Yo'q, anoraga qarang. Ana shuni aytayapman, nimani? Asabni chatolib, mana shunaqa qog'ozni olib g'ijimlab, boshqatdan yana
yoyib, likopchaning ustiga taxlasangiz bo'ladi. Bu asabi chatoqlar uchun maslahat. Aziz yana asabi chatoq ayollar uchun. Asabi chatoq ayollar uchun. Meni asabim joyida, ha? Men bor yo'q. Sezdik, buni ko'rdik. Insonlarni sizlar ko'rsatdi. Sezdik, juda ham asablaringiz joyida ekan. Sezdik. Ekran qarshisida o'tirgan asabi chatoq ayollarga aytayapman. Asabiylar taranglashgan bo'lsa, mana shuna qog'ozni olib, bemalol o'zingizni asabimizni taranglashtirmasangiz, bizni asabimiz chatoq bo'lmaydi. Endi sizlarni asabiylarni taranglashtiradigan narsa nima? Degan savol bor. Endi asabni taranglashtiradigan nimaligini bilmayman-ku, kengaytiradigan nimaligini bilaman. Bu birinchidan dam olish kunlari, ikkinchidan bu hammamiz yaxshi biladigan anu tanishimiz bor-ku, hammada bor. Pul. Bu ayollarga kerakli maslahatlar edi. Erkaklar, bizlar esa tinchgina qulog'imizga katta dumaloq paxtani tiqib olib, indamasdan ayolimizga qarab deb qo'ysa bo'ldi. Nima deyishlardan qat'iy nazar, deb o'tiraveramiz. Shunda bizni oshqozonimiz ochmaydi. Navbat taomga keldi. Keling, endi teramiz endi birin-ketin bularni menimcha. Nimadan boshlaymiz? Qorag'at murabbosini olib, uni ish bitirib olgan qog'ozimizga. To'xta, to'xta. Qorag'at murabbosi xalqda smorodina deb bilishadi. Murabbo salatda nima qiladi aka degan savol berishadi xos tomoshabinlar. Ha, albatta. Bu narsa kerakli mahsulotlarimizga shirin ta'm berish uchun, shirin va nordon ta'mdan ta'm berish uchun kerak bo'ladi. Qarang, qarang, mana shunaqa narsa borki, kimdir o'ta nordonni yaxshi ko'radi, kimdir o'ta shirinni, kimdir o'ta tuzli. Tuzlini yaxshi ko'radi. Bu yerda hozir ikkita narsa yoki uchta narsa A, portillash bo'lar ekan de og'izni. Qani tezroq tayyorlang, tezroq tayyorlamir ko'raylik. Bu murabboni ham qiyomi bo'lsa kerak-a, qiyomi, qiyomi aniqa murabbo sal boshqacharoq bo'ladi bu. Yana ham jem, jem, jem. Mana ko'rdingizmi, nimaga buni qog'oz kerak ekan? Va qotgan non, qotgan nonlarimiz ana. Çıkalım. Ah. Ah, ana. Ana. Bakalım Can. Bulgar kalampırı. Bulgar kalampırlarımız ana. Tovuk kanabat. Tovuk kanabat. Ve yine ketmek etliydi don. Qotgan nonni. Yangi yilda shuba salat qilamiz-ku, qavat qavat qilib berib. Shu faqat maydalab qirg'ichdan chiqarmas ekansiz-da. Bu tarafdan bulg'or qilamiz, chunki bu tarafga o'zi qo'yib bo'ldik. Ha. To'g'ri. Buni yeyotganda odam bizgisi ham kelmay qolib ketdi. Karamga o'xshab o'ralib chiqar ekan-da. Ha, misoli karam bo'lib, ha. Qarang, o'ktam shu sabzavotdan tashqari boshqa sabzavotni ham qo'ysa bo'ladimi? Masalan, pomidor yoki karam o'zini yoki broklinmi, broklinni? Broklin yo'q, ular mazasi. Buni mazalarini o'zgartirib yuboradi. Ha. Demak, ikkita u tarafga, ikkita bu tarafga hamma tomonga. Lekin aziz ahamiyat bering, bu yerda yashil bulg'or qalampiri hamda sariq bulg'or qalampiri katta rol o'ynayapti. Qizilni qo'shsa, lekin boshqacha ta'm beradi. Shirinmi? Shirin qiladi. Menimcha qizil bulg'or shirin qo'ncha san'at asari bo'lib ketdi-yu bu san'at asari. Shuning uchun ham menga ko'proq sariq bulg'or qalampir yoqadi-da. Uni ta'mi boshqacharoq, ta'mi boshqacharoq bilamiz, bilamiz. Bilamiz, go'lmasmiz, sezganmiz, bilamiz. Ana endi nima qilamiz? Bo'ldim, tayyormi? Ustiga yana qorag'at murabboyimiz ana deb chiqamiz. Voy. Yanami? Yana. Endi zarbalar. Demak, bu suyuqroq bo'lishi shart emasmi? Yeb ko'rasiz mana bar aka. Men qorag'atni bir narsasiga hech tushunmayapman. O'kdan boyitdan nari savatdilar. Bu shirinmi yo nordonmi? Nordon. Anvar aka, biz uyda choyga ko'p qo'shib yeymiz. Nordonmi shirinmi? Nordon shirin ekan. Bu aynan bitta brendniki. Hamma brend, ya'ni firmani mahsulot. Mahsuloti ozgina har xil bo'ladi, lekin hammasida ham shirin, ham nordon ta'm bo'ladi. Chunki bu mahsulotni aynan mevani
Endi tasvirchilarimizga iltimos qilamiz. Mana bu san'at asarini chiroyli qilib hozir ovalasizlar, chunki biz Azizaxon bilan bu san'at asarini ustida jang qilishni boshlaymiz. Hali vaqtli, hali barvaqt. Hali ham barvaqt. Nega, nega? Chunki ko'katimiz qolib ketdi. Ha, ko'kat qo'yishimiz kerak. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'kat bezak hisobida ketadi. Bezak hisobida ketadi. Bo'ldi, bo'ldi. Bu galantsk hisoblanadi, ko'kat. O'zini. O'zi yarashib, ta'mi bor. Qana, qana. Buni o'zini likopchaga to'g'rilasa, chiroyli qilsa bo'lmaydi. Qilsa bo'ladimi likopchaga? To'g'ri qilsa bo'ladi, lekin hozir mana bu qiyomlar. Qiyom qo'shganimiz sababi, qiyomni ushlab turadigan narsa bo'lish kerak. Ha, bo'ladi. Mana qog'oz ushlab qoladi o'zida. Tushundim. Dushundim, dushundim. Ana. Ko'katni menga berasiz, ko'kartirib bir chekka olib qo'yamiz. Ana endi tasvirchilarimizdan iltimos qilardik. Mana shu san'at asarini tasvirga olib, tomoshabinlarimizga ko'rsatib berishingizni so'raymiz. Marhamat. Hidi haqiqatan noodatiy. Qani? O'zi taomni hidlash bizda odat qilinmagan. Lekin yegan boshqa taomlaringiz bilan solishtirishingiz kerak. Bo'pti, hozir hidini o'zida shirin tamligini sezib turibmiz. Nordan tamligini sezib turibmiz. Va taom qovurilganligini sezib turibmiz. Taomni qovurilganligini sezib turibmiz. Ana endi biz taomni tatib ko'radigan vaqtimizga yetib keldik. O'ktam. O'zingizdan bo'lsin. O'zingizdan bo'lsin. Qani bir boshlab bering, marhamat. Xo'p, siz nimadan boshlayapsiz? Men bulg'or qalampiridan boshlayman. Ha, men tovudan boshlayman, marhamat. Men kabachokdan boshlayman. Xo'p, men buni yoniga sariq bulg'or qalampirini qo'yaman. Marhamat. Men o'zim yeyman. Kabachok qalinar, kabachok. Kabachok. O'yla izla top. Mana, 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 mana. Ha, mana ekan kabachok. Meni juda ham o'rtog'im bo'ladi kabachok. Bismillah. Demak, juda ham ko'p-ko'pmi qiyomni? Juda ko'p-ko'p. Aha. Nima desan, var aka? Boy aytdimi? Bujish. Portiladi. Menga kabachok yoqdi. Hech qachon murabbo yoki jemni qovurilgan sabzavotlar yoki go'sht bilan yeyish mumkin deb o'ylamagandim. Hozir ko'ramiz endi tovuqqa murabbo bilan qaraq ketishini. Ha? Kabachokdan ko'ra? Yo'q, baqlajon yemadim. Men hozir sariq bulg'or qalampirni yedim. O'qdan? Boshqacha. Menga tuz sepilmaydi. Yana bir bor takrorlaysiz. Taomga tuz sepiladimi yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Sepmadik-ku. Shuning uchun ham so'radim. Tuz sepilganmi, yo'qmi desam, tovonga tuz sepilmaydi. Qo'yil lekin. Tovuqni yeb ko'ring. Bir bo'lakchasini olaman. O'zgacha. Haqiqatan. Qo'rqqandim, bir bo'lagini yeb ko'rgandim. To'g'risi, haqiqatni aytaman, qo'rqqandim, bir bo'lagini yeb ko'rgandim. Umuman olganda o'zgacha tam, o'zgacha yo'nalish. Yangicha. Yangicha yo'nalish. Yangi tomoshabinlarimiz hamda eski qadrdon tomoshabinlarimiz uchun. Yangicha tuzsiz. Yangicha tuzsiz taom, shirin taom bo'ldi. Men bilasizmi? Qorinni to'ydiradigan taom. O'ktamga bir narsa aytmoqchiman. Deyarli 90-yillar bo'lsa kerak. 90-yillarda shu Toshkent shahrimizning markazlaridan birida Kares millatiga mansub bo'lgan shu Kares xalqini milliy taomlarini restoraniga kirganman. 100 marotaba tekshirib, so'rab kirganman. Kares millatini taomlarini orasida ham shunaqa asal yoki murabbo ishlatadigan taomlari bor ekan. Ayniqsa ular go'shtga qo'shadi. Yo'q, u nafaqat koreyslar, Yevropada ham go'shtga. Men lekin men uchun yangilik bo'lgan. Salatlarga qo'shiladi, ruklali salatlarga bor. Aynan go'shtli, mol go'shtidan qanaqadir qovurilgan go'sht olib kelishdi. Yesam o'zgacha ta'm, shirin ta'm. Nimaga unaqa desam, endi oshpaz Janubiy Koreyali. Quyilgan sousi. Janubiy Koreyali oshpaz ekan, kelib menga tushuntirishga harakat qildi. 1000 tushuntirdi, 2000 tushuntirdi. Baribir tushunmadim, karschani bilmayman, kars tilini bilmayman. Shuning uchun oxiri tarjimon kelib, osh bo'lsin aka, indamasdan yovering degandan keyin rahmat deb qo'yarsiz dedim, bo'ldi. Ana 2022 yilda oldingizga maqsad qo'yishingiz mumkin, Anvar aka. Qanday? Karschani o'rganish. Sizga katta rahmat deb qo'yamiz. Rahmat. Bunday ajoyib taom uchun
kutilmaganda. Sovug'i bor salat uchun. Ha, kutilmagan taom bo'ldi. Issig'i bilan sovug'i bor. Bekorga aytmadim-da. Nomini shunday edi. Barakalla. Bugungi ko'rsatuvimiz aziza o'zgacha, o'zgacha yo'nalishda bo'ldi. Kutilmagan mana bu issiq salatni tatib ko'rdik. Yangi yil. Ha. Birinchi son. Birinchi son. Yangicha ovqat. Yangicha ta'am. Yangicha ta'am. Yangicha Anvar aka. Eng muhimi, eng muhimi ko'rsatuvi yil boshida qanday boshlagan bo'lsang, yil oxirigacha shunday davom etadi. Bu bilan nima demoqchiman? Ajoyib ukaxonimizni taklif etdik. Oliy toifali oshpaz, qo'llari juda ham shirin oshpaz. Nasib etsa, boshqa ko'rsatuvlarimizni taklif etamiz va ko'rsatuvlarimizga mana shunday aziz ukaxonlarimizni, oshpaz ukaxonlarimizni ham taklif etamiz. Do'stlar, xayrlashib payt keldi. Yana bir bor barchani kirib kelgan yangi yil bilan tabriklaymiz. Eng asosiysi yangilik qilishda charchamang. Xuddi biz kabi dedilar. Eng asosiysi xonadoningizga fayz baraka tilab qolamiz. Baraka qochmasin deymiz. Dasturxonimiz ham barakotli bo'lsin. O'zimiz ham barakotli bo'laylik. Bugungi ko'rsatuvimizni tomosha qilib, ekran qarshisida siz azizlar bilan ko'rishganimizdan bahoyatda xursandmiz deb qolamiz. Navbatdagi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha sog' omon bo'linglar. Chunki sog'liqdan kerakliroq hech narsa yo'q bu dunyoda. Xayr do'stlar. Xayr. Yo'q, lekin zo'r. Yeb ko'ringlar.